Assalomu alaykum. Ziyo mebellarimizni ashaddiy muxlislari, spanivoladan divanlarimizni yana bir bor обзор larni qilyapmiz. Sondolarni sop bo'yicha bolishlari, mana sondolarini ko'ryapsizlar. Xudo xohlasa, Andijon mebel bozorimizda maxsus qilib sizlarga videosini chiqarib beryapman. Mana spanivoladan divanimizni kattasidan 1.60 ga 2 metr размер ida video обзор ini qo'yyapmiz. Ko'ringlar. Kimga shunaqa divanlarimizda kerak bo'lsa, telefon nomerlarimizni qoldiramiz, telefon qilaverasizlar. Bu Andijonda bo'lgani bilan manzilimiz O'zbekistonni xohlagan joylarga yetkazib berilaveradi. Kel, спальник lar ochib qo'yginda yana, Faryoz. Xohlasanglar, mana ikkitali yangi trendda ishimiz bor. Xohlasanglar, mana uchta, bu три в одной deb qo'yadi buni. Odamlarni, xalqni o'zinglar nom qo'yib qo'yishgan. Bu три в одной bo'lsa, mana bu ikkitaligimiz. Ikkitalikdan ham ochginda. Спальник lar. Oh, ishlashlarni qaranglar, o'ta yengil, hamma yo'g'i. Materiallar ham mo'tadil, materiallar ham. Telefon qilaverasizlar, aziz muxlislar.